o'zbekistonda ruxsat etilmagan miting va namoyishlarga da'vat qilganlik uchun 5 yilgacha qamoq jazosi belgilash taklif qilindi milliy tiklanish va adolat partiyalari tomonidan ilgari surilgan qonun loyihasi blogerlar uchun alohida ogohlantirishni o'z ichiga oladi deputatlar ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlardan shu mazmundagi fikr va chaqiriqlar egalariga oid ma'lumotlarni ochiqlashni talab qilmoqda izoh beruvchi shaxslar turgan mamlakatni identifikatsiyalovchi noyob manzil to'g'risidagi ma'lumotlarni aks ettirish shart bu kabi huquqbuzarliklar uchun kuchaytirilgan jazoni uchta hujjat jinoyat kodeksi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks hamda axborotlashtirish to'g'risidagi qonunda aks ettirish taklif qilinmoqda milliy tiklanish partiyasi raisi alisher qodirovga ko'ra deputatlar qonun loyihasini bir o'qishda yakdillik bilan ma'qullagan avvalroq senat prezident saylovlari sanasiga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonunni ma'qullagandi o'zbekistonlik qonunshunoslarning faollashgani navbatdagi prezident saylovlariga hozirliklar manzarasida yuz bermoqda prezident mirziyoyev saylovlar sanasiga o'zgartirish haqidagi qonunni imzolaganidan bir necha kun o'tib ichki ishlar xodimlarining maoshlari oshirilishini e'lon qildi smart gav konsalting rahbari va taniqli bloger aziz umar joriy rahbariyat xuddi avvalgisi kabi saylovlar oldidan yana kuch ishlatar tizimlarga tayanayotganini tanqid qildi ommaviy axborot vositalarining yozishicha tartibsizlikka chaqiriq uchun jinoiy javobgarlik belgilash rejalanmoqda ayni paytda kuch ishlatar tuzilmalar maoshi orttirilmoqda yana bir marta kiyim harbiy aslaha maxsus texnika xarid qilinmoqda ko'rinib turibdiki hamma saylov bilan band Aziz umarova saylovchilarning dastagini qo'lga kiritish uchun hukumatga noqonuniy snoslarni to'xtatish gaz svet tanqisligi avtomobilga bosh to'lovini tushirish kabi qator yonib turgan muammolarni yechish orqali xalq kayfiyatini ko'tarishga oid aniq takliflar bilan chiqdi ayrim tahlilchilar o'zbekistonda ommaviy tartibsizlik va ruxsat etilmagan namoyishlarga qarshi qonunchilik tashabbusida rossiyada o'tgan oy boshlanib ketgan muxolifat tarafdorlarining norozilik chiqishlarining aks sadosini ko'rmoqda londondagi sharqshunoslik va afrika tadqiqotlari universitetining o'zbekiston bo'yicha tahlilchisi alisher ilhomov bu taklifga xalq Halk deputatlari xalqni nishonga oldi deb baho berdi tartibsizlikka chaqirish deganda nima nazarda tutilayotgani kadr ortida qolmoqda buni militsiya va prokuratura hal qiladi aftidan chaqiriqlar deyilarkan xalq noroziligining istalgan shakli nazarda tutilmoqda xalq nimaga qarshi norozilik bildiradi eng avvalo bizning vazirlarimiz va hokimlarimizning adolatsizligiga qarshi norozilik bildiradi ko'rinadiki deputatlarimizning bu amaldorlar talon taroj vayronchilik bilan shug'ullanayotgan va odamlarning uyini buzayotganlarga e'tirozi yo'q prezident mirziyoyevning to'rtinchi fevral kuni farg'onaga qilgan tashrifi uning viloyatlarga odatiy safaridan ko'ra ko'proq saylovoldi targ'ibotini eslatdi farg'onada jurnalist va blogerlar bilan muloqot qilgan mirziyoyev ularni haqiqat va adolatni yozishga chorlagandi prezident jurnalist va blogerlarni ta'qibga oladigan rahbarlardan shaxsan himoya qilishni va'da qilgan ular manga ko'makchi yelkadosh mana shu ham yutug'imizni ham kamchiligimizni xalqimizga adolatli qilib yetqazadigan kuch deb bilaman izlanishga erinmanglar adolatli xalqqa yetkazishga qo'rqmanglar Nima desangiz orqalaringda prezident bor u zamonlar o'tib bo'ldi endi orqaga yo'l yo'q faqat adolat adolat faqat haqiqat kanadada yashayotgan o'zbekistonlik mustaqil jurnalist ulug'bek ashur prezidentning ushbu bayonoti ortidan bloger va jurnalistlarni ogohlantiruvchi qonun loyihasining muhokama qilinishini eski o'zbekistonga qaytish deya tanqid qildi agar o'zbekiston qonunchilari qabul qilsa ana shu o'zgarishlar qonun sifatida kiritilsa bu o'zbekistondagi so'z erkinligi fikrlash erkinligi harakat erkinligiga kattagina tushgan baryer to'siq bo'ladi endi bundan buyog'iga mana yangi prezident kelib men islohotchiman men yangi o'zbekiston quryapman deb turgan paytda de, mana shunday o'zgarishlarni kiritishi kiritilishi bu umuman shu bugungi prezident aytayotgan gaplarni tom teskarisi umuman teskarisi demak prezidentimiz islohotchi emas demak prezidentimiz yangi prezident emas demak o'zbekistonda hech qanaqa o'zgarishlar bo'lgani yo'q bo'lgan o'zgarishlar ham mana shu o'zgarishlar qabul qilinsa hammasi yana eski holiga qaytadi odamlarni qo'rqitish odamlarni yelkasidan ushlab silkish ey qayrga ketyapsan sen ko'zingni och bu ko'chaga yurma bu ko'chaga yurasan deyish bu bilan taraqqiyot bo'lmaydi bu bilan rivojlanish bo'lmaydi